Bu 20 yoshli yigit 120 kilo. Har kuni 2 marotaba cho'milsam ham badanimdagi qorayishli bu kirli umuman ketmayapti. Tashqi ko'rinishimdan juda ham uyalyapman dedi. Qarang, qo'ltiq ostida tirsak, qo'lni usti yuzasi, oyoqlarida terilar qorayib ketgan. Ya'ni buni qora akantoz deyiladi. Bundan tashqari yelka, oyoq, dumba sohasida folikulyar keratoz, ya'ni terini qalinlashib, qurishib ketgani. Buni yana gusina koja deyiladi. 10 yoshidan beri 10 yil mobaynida uxlamasdan magazinda ishlagan. Har kungi ovqati fast food, shirinliklar, gazli ichimliklar bo'lgan. Kechasi bilan uxlamaslik surunkali stress gormoni kortizolni ko'tarilishiga va modda almashinish buzilishi, undan tashqari ultra обработанный oziq-ovqatlarni har kuni ko'p miqdorda iste'mol qilishi bu bolani semizlikka va insulin rezistentlikka olib kelgan. Bu esa yoshlarni vaqtidan oldin qarishga olib keladi.